Matbuot xodimlari anjumanimizning ikkinchi qismini boshlaymiz. Nasab jamoasi bosh murabbiyi Ro'ziqul Sadillayev ishtirok etyaptilar. Marhamat, o'yin haqida o'zingizni fikrlaringizni bildirsangiz. G'alaba bilan tabriklaymiz avvalambor. Assalomu alaykum, barchaga tabrik uchun rahmat. No, o'yin og'ir bo'lishiga o'zimiz sababchimiz. Chunki birinchi bo'limdagi barcha nazoratimizni ikkinchi bo'limda 15-inchi minutlardan keyin biz yo'qotdik. Bunga bir necha sabablar bor. Bu sabab Qizilqum jamoasi ham bizni ancha shoshiltirib yaxshi hujumlar qilishdi, gol urishdi. O'yin oxirigacha Qizilqum jamoasi harakat qildi. No, birinchi bo'limdagi o'yinni tashkil qilishimiz, xotirjamlik o'yinni oxiriga kelib bizga og'ir bo'lishiga o'zimiz sababchi bo'ldik. Lekin yigitlarga rahmat aytish kerak. Bugun g'alabaga qanchalik qiyin bo'lmasin, oxirigacha kurashdi. Bundan tashqari ikkinchi bo'limdagi qarshi hujumlarda biz ba'zi vaziyatlarda yaxshi chiqqan edik. Uni ham amalga oshira olmadik. Ba'zi vaziyatlarda oxirgi paslarni berishga yigitlarimizga yoki oxirgi zarbani berishga ozgina kechikish la bo'ldi. Agar o'shalarni amalga oshirganimizda hisob bundanda yaxshiroq bo'lardi. Marhamat, kimda qanday savol? Dasilovlar almashtirdingiz. Rubrikada imkoniyatdan foydalanilmayotganligi uchun yo jismonan kamchiligi bormi? Yo, jismonan emas. Biz yangi o'yinchilarni kiritib o'yinga yana ham jonlanish berishdi. Maqsad qilib uni o'rniga barcha oldi chiziqdagi o'yinchilarni almashtirganimiz biz rejamizda o'ylaganimizda kelib chiqmadi. Chunki yangi o'yinchilarimiz, tezkor o'yinchilarimiz o'yinga qarshi hujumlarga yaxshi harakat qilish kerak edi. O'sha maqsadda Silvani olgan edik. Lekin Silvani ko'rdinglar, bugun ancha yordami tegdi. U ko'p vaziyatlar yaratdi, o'zida ham vaziyat bo'ldi. Zoranni birinchi bo'limdagi oxirgi vaziyati, agar Silvani ikkinchi bo'limdagi boshidagi vaziyat agar golga aylantirganimizda hisob bundanda biz uchun yaxshiroq bo'lardi. Tasavvur Bobur Abduxoliqov Belarusda ham juda to'rt taraf sovrin yutdi. O'tgan Qozog'istonda ham yomon o'yin ko'rsatdi. Lekin nimagadir bizda yo'qolib qolmayaptimi-kan? No, Bobur bilan gaplashyapmiz. Biz o'sha uchun bugun oldingi o'yinda, bugungi o'yinda zaxirada uni bugungi umuman muammosi ozgina ruhiyatiga bog'liq. Chunki undan talab qilinadigan narsa bajarilmaydigan uchun ozgina bosimda o'ynayapti. Bundan chiqish uchun albatta birinchi to'pini kirita olish kerak. Boburda bu narsa qobiliyat bor, o'ylaymanki bu vaziyatdan chiqib ketadi, biz unga yordam beramiz. Kimda qanday savollar? Marhamat. Nasab keyingi turni Andijonga qarshi o'tkazadi va mana shu o'yin haqida fikringiz qanday? Bu fikrni hozir tasavvur qilyapman, mayda stadion menimcha to'lib toshsa kerak. Chunki bu Nasabda borishiga yana ham qiziqish ko'payadi. I bu juda ham ajoyib muhitda o'tadi deb o'ylayman. Andijon jamoasi ham 2 yildan beri bir xil tarkib bilan o'zi shug'ullanyapti, bir murabbiy bo'lsa. O'sha uchun o'yini yaxshi shakllanib boryapti. O'sha uchun bu o'yin bo'lgan qiziqish menimcha juda ham katta bo'ladi. Ro'ziqul aka, ikkinchi taymda Nasab ikkinchi jamoa bo'lib qolishiga sabab bor dedingiz. O'sha sabab, asosiy sabab shu hujumdagi vaziyatlardan foydalana olmaganligi sababmi? Qiziqumni hujumga chiqarib yuborish sababmi? Yoki boshqa yana qanday bir sabab bor? No, bosh bizani rejamiz bo'yicha biz faqat birinchi bo'limda emas, ikkinchi bo'limda emas, o'zi oxirgi o'yinlarimizda biz ozgina raqib jamoasiga ochilib o'ynashga imkon berib, orqada o'ynashga harakat qilyapmiz. Bu uchun bu ba'zi bir vaziyatda bizga ma'qul keladi, chunki tezkor o'yinchilarimiz bor, qarshi hujumlarda yaxshi o'ynashimiz kerak bo'ladi. Lekin ko'p yillar shunaqa bo'ldiki, biz raqib jamoasi ko'pchilik bo'lib himoyalanganda biz kirishimiz juda qiyin edi. O'sha uchun ba'zi bir narsalarni o'zgartirishga to'g'ri kelyapti.
o'sha uchun ba'zi bir raqiblarga o'ynashga, ochilishga imkoniyat berib o'ynaymiz. Bu birinchi sabab. İkinci sababi biz boya maqsad qilgan edik, 2-0 hisobi, o'zi 2-0 hisobi juda yomon hisobda, chunki bu jamoaga ta'sir qiladi, ruhiy ta'sir qiladi. Bu narsa ta'sir qildi. İkinci bo'limda ham boshida biz yaxshi imkoniyatlarga ega bo'lishimiz bu narsa ruhiyatga ta'sir qildi. Birinchi to'pimizni o'tkazganimizdan keyin yigitlarda ozgina sarosima boshlandi. O'sha uchun ko'proq himoyalanib, hisobni ushlash uchun o'ynab qoldi. Bor gap shu. Agar qarshi hujumlarda yaxshiroq chiqqanimizda, yaxshiroq o'ynaganimizda biz o'sha o'ylagan rejamiz to'g'ri bo'lib chiqardi. Lekin yigitlar o'sha hisobni ushlab qolishga harakat qildi. Bu ham bir tarafdan to'g'ri, chunki yaxshi yomon o'yin esdan chiqadi, g'alaba qoladi. 3 ochko. Bugun golan 10 qanotdan bo'ldi va chap qanotdan ko'ra 10 qanot Qizilqumda faolroq ishladi. Golga ham adashmasam himoyachi qo'shib qo'ydi va shu natijasida bo'ldi. Qizilqum 10 qanotdagi harakatiga va 10 qanotdagi himoya tizimiga o'zingizda nima deysiz? Futbolchini. Biz ular haqida bilardik, yigitlarga ta'kidlagan edik. Jurabek bilan shu gruzin futbolchisi juda qanotda yaxshi o'ynaydi. Oxirgi umuman Qizilqumning o'yinida ular o'sha yetakchilardan biri hisoblanadi. O'yin oxirigacha ular juda faol bo'ldi. Faolligiga ba'zi bir vaziyatlarda o'sha Sharob bilan Oybekda ozgina o'yin oxiriga kelib charchaganlari bunga ta'sir qildi. Chunki u yigitlar bizlarni bollarga nisbatan ozgina hujumda faolroq harakat qildi. Chunki biz bilardik Oybekda ancha bir oydan beri futbol o'ynamadi. Bu birinchi o'yin edi, 90 minutga yetmasligini biz bilardik. Lekin Oybekni olib qolishga majbur bo'ldik, chunki kutilmaganda Murod zamina so'rab qolgani. Biz Sherzodni qo'ydik, boshqa zaminamiz yo'q edi. Zaxiramiz. O'sha uchun biz o'sha qanotda ozgina qiynaldik va bundan raqib jamoasi faol harakat qildi o'sha qanotimizda. Murod zaxira so'rashi jarohatlar bormi? Jarohat bo'lsa kerak, chunki o'zi so'radi. O'sha uchun biz Sherzodni qo'yib, g'olibni qo'yib, Shohrat Muhammadovni qanotga chiqarishga majbur bo'ldik. Islom Kenjabekovni Paxtakor bilan zaminada bugun daha çok familiyazın görünmeyi yaptı. Numan mı bu mu bu? Numan muamması özü ahirge bar kaldı. Ben öyleyemem ki umumi grup ki ertadan başlaydı. Öyleyemem ki Andijon oyuna geçe oyam çıkıp kaladı. Çünkü keçe bu ahirge bu kolana değil ki aldı. Ahirge kolaydı. Korsatı korsatma bu içe. Bu oxirgisiydi, endi jamoa bilan umumiy guruhga shug'ullanadi. Nasr bilan zaminaga tushiryapsiz, uni tanlasi to'g'ri. Nasrullayevni zaminaga tushirganimiz sababini o'zlaringizga ham ayon bo'lsa kerak. 3 oy bo'ldi futbol o'ynamaganiga Nasrullayev. Zborniga o'sha birta ham o'ynagan qaysidir o'yini. Undan keyin biz 1-chi liga chempionlik o'yiniga 20 minutga chiqdi. O'sha uchun uni zaminada ushlab turamiz. Nasrullayevning yo'qligi biz ko'p narsani o'zgartirishga majbur bo'lyapmiz. Bu sxemamizni o'zgartiryapmiz. O'sha uchta markaziy himoyachi bilan o'ynayapmiz. Bugun ham ko'rdinglar, hujumda yaxshi harakat qildi ba'zi bir vaziyatlarda. Hatto gol urishga ham imkoniyat bo'ldi. Lekin himoyadagi ba'zi bir o'sha birga-bir harakatlarda o'sha praktika yo'qligi ko'rinib qoldi. Endi hozir o'rtada tanaffus bo'ladi. Ikkinchi bayt Sherzodni o'ylaymanki yaxshi holatiga olib kelamiz. Nasabda mana bir necha o'yinchilar Olimpiya terma jamoasiga ketadi mana. Abduvaqt Ne'matov va Zafar Murod, Alibek bularni o'rnini to'ldiradigan o'yinchilar bormi? Ular qaytadi, lekin ularsiz tayyorgarligimizni olib boramiz. Murod bilan Vohid Olimpiya Alibek Olimpiya terma jamoasiga Zafar Murod, Vohid milliyga. Yana kim? Yana 5. Bobur. Bobur uchalasi ular terma jamoa ixtiyorida bo'ladi. Ular oxiri 28-da qaytadi, biz 30-da o'ynaymiz. Ungacha o'zimiz shug'ullanib turamiz.
ularga kelib qo'shilaman. Tasavvur. Rahmat. Ma'lum fikrimcha, o'sha Murod Rahmat. Murod biz Turkiyada yig'inda uni mana shu pozitsiyada ko'p o'ynatdik. U 4 ta himoyachi o'ynaganimizda ham o'sha himoyada o'ynadi. Bunga uni barcha imkoniyatlari bor. U tezkor, to'p bilan ham yaxshi harakat qiladi. U charchab ham qolmaydi. O'shuning uchun o'sha qanotni ko'proq o'zi yopishga harakat qilyapti. Bunga sabab bor edi. U Murod hozir bu raqobatda o'rtada ham o'ynashi mumkin. Bunga Murodga hech qanaqa shubha yo'q, chunki biz hozir 5 ta o'yin o'ynatgan bo'lsak, hamma o'yinda stabil o'ynadi, eng yaxshilarimizdan biri bo'ldi Murod. O'sha uchun hozir Olimpiya terma jamoasiga chaqirib oldi. Yana bir sababi bo'lgan edi bunda, o'sha bilasizlar, Zafar Murod terma jamoada edi, qaytib keldi, kasal bo'lib qoldi, Shohrat Muhammadov dramada yurdi. O'sha qanotda o'ynatdik, qanotda malakasi oshib ketdi ancha. Jamoamizga yordami tegyapti asas. Ergash bola qaytmaydimi? Darvozabon. Ergash bilasizlar, eshitgandirsizlar, o'sha jarroh ko'rishib bo'ldi, operatsiya bo'ldi. Endi u operatsiyadan keyin o'zlaring ham bilsa kerak qancha qaytishga. Bunga bir 2 oy vaqt kerak bo'ladi. Rahmat. Rahmat.